Assalomu alaykum. Men Qarmay shahri Maytaq rayonidan. İsmim Akbar. 2017-yili 1-oyda Turkiyaga chiqdim. Hozir İstanbulda o'tirman. Men vatandagi ota-onam bilan hech qanday aloqa qilmag'ini 1 yildan oshdi. Shu ota-onamniki hayot yoki tan salomatligining qanday ekanligini bilmayman. Mening singlim Xolda Ahmad 76-yili 12-oyning 21-kuni tug'ilgan. Boshqalardan olsam, o qarindishimni 6 oydan eshibdi. Shu jazo lageriga akir ketibdi. Shuning uchun men o singlimning 3 bolasining hozir nerede turayotgan, nima ish qilayotgan, ularni bilmayman. Shu sababdan men shu qarindoshlarim ustidan guvohlik berishni to'g'ri topdim. Hem bütün dünya axborot vositalariga har qanday bir muxbir yoki bir qarindoshlar meni ziyorat qilishni xohlasa, men har vaqt tayyor.